Assalomu alaykum, hurmatli va aziz mehmonlarimiz. Mana shu xonadonimiz sahnamiz markaziga Maysara onajonimizni chaqirib berishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Kim chaqirib beradi bizaga? Kelganlarni bugun o'zlarini tavallud ayyomlariga chaqirib beringlar marhamat. Gulduros qarsaklar bilan sahnamiz markaziga onajonimizni taklif qilib qolamiz. Sizga mikrofonimiz. Mikrofon sizga. Farzandlarimni nima degan? Nechta farzandingiz bor? 7 ta farzandim bor. 7 ta farzandingiz. Kimlar edi farzandlarni ismlari bilan sanab beramiz. Nechta bor? Hop. Azigim. Kenjam. Bacharalarim, navaralarim hammasi. 7 ta farzandingiz bor. Qarang, qaysi farzandingiz onajonlarni ko'proq yaxshi ko'radi? Hamma farzandimni yaxshi ko'raman. Bachalarim hammani yaxshi ko'radi. Qaysi farzandlar onajonlarga ko'proq e'tibor qilishadi? Yurakka yaqinda alohida ajralantiradigani. Onajonlarni ko'proq yaxshi ko'radiganlari qaysi biri? Bachalarim ayirmaydi, onasini yaxshi ko'radi. Men ham bachalarimni yaxshi ko'raman. Endi bittalarni tanlab olish kerak. Bizlarni jamoamizdan taklif qilgan farzandimiz. Farzandlarim shag'irim, bitta qizim, ketavo, bachalarim. Hozir aytganingizdek farzandlarni bir-biridan ayir bo'lmaydi, to'g'rimi? Bugungi mana shu shukronakunizga bizlarni jamoamiz a'zolarini hozir ismlarini sanab o'tgan barcha farzandlaringiz taklif qilishgan bitta qarsak chalib qo'yamiz farzandlarni tayyorlagan surprizlarga. Bugun onajonimizni tug'ilgan kunlari dedi. Bugun onajonimizni shukronakunlari, yaxshi kunlardan bu kunlari. Bugungi mana shu tavallud ayyomlarida biz farzandlarni onajonimizga bir kunlik rahmatimizni yetkazib kayfiyatlarni ko'taringlar. Yaxshi ko'rishimizdan degan ko'proq quvonchlashinglar. Onajonimiz uchun hamma narsaga tayyormiz. Biz farzandlarni duo qilishdan charchamasalar, biz ham ularga mana shunaqa kayfiyat ulashdan. Surpriz ulashdan hech qachon charchamaymiz deb aytdi farzandlarimiz. Xursandmisiz? Xursandman, bachalarim. Kayfiyat ozgina ko'tarildi, bizani komandamiz kelgandan keyin. Rahmat sizlarga. Rahmat. Hozir aytganimizdek farzandlarni duo qilishdan charchamagan. Sizlarning duolaringizdan tilaymiz. Sizlarning duolaringiz bilan hayotga bo'lgan yashashingiz uzoq. Biz farzandlar musofirchilikda bo'lamiz, mehmondorchilikdamiz. Qayerda bo'lsak ham onajonimiz bilan dadajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Onajonimiz bahor faslida, yoz faslida, kuz faslida doimo ochilib yursizlar. Farzandlar tomonidan ajratilib uchgacha sanab tabriklaringizni topshirib qo'yamiz. 1, 2, 3 tabriklaymiz, tabriklaymiz, tabriklaymiz. Rahmat. Niyoz aka kelgan bugun turmush o'rtoqlari chaqirib beringlar iltimos. Mayli, mayli, kutamiz. Kelganlar bugun aytilganmi bugun tug'ilgan kunlariga? Mayli, chaqirib beringlar. Ungacha ruxsatlaringiz bilan farzandlardan tabrik eshitamiz turmush o'rtoqlari kelgunlariga qadar. Xo'p, Nodirbek aka kelganmi bugun? Nodirbek aka farzandlari. Keling Nodirbek aka. Assalomu aka, yaxshimisiz? Keling o'tiraman. Kayfiyatlaringiz yaxshimi?
Nodirbek aka sizning farzandlaringiz bor-a? Nechta nafar farzandingiz bor? 2 ta o'g'lim bor. 2 nafar farzandni ota sifatida kamol to'ltirib katta qilyapsiz. Oson emas ekanmi farzandlarning katta bo'lishi? Qancha mehnatlar, mashaqqatlar evaziga farzandlar barkamol avlod egalar bo'lib katta bo'lishadi. Sizdan bugun qaysi gaplar eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun jannatingiz, onajoningizni tabriklab, o'zimizni rahmatimizni aytib qo'yamiz. Onajon sizni yaxshi ko'raman deb aytamiz bugun Nodirbek aka. Onalar burnimni yaxshi ko'raman. O'zlariga qarab aytamiz endi. Mehmonlarimiz eshitishmadi oxirgi aytgan gapimizni. Mana qarsak chalib qo'yamiz onajon sizni yaxshi ko'raman deb aytgan ajoyib tilaklar. Keling marhamat, keyingi farzandlari Kenjabek akadan ham bugun ajoyib tilaklar bilan onajonimizni tabriklab xursand qilib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Marhamat, mikrofoningizga bugun onajonimizni xursand qilib qo'yamiz Kenjabek aka. Alambar mulanga rahmat, onajon bilan bir tilaymiz. Mikrofon gel. Qarsak arziydimi sizni yaxshi ko'raman deb aytgan tilaklari. Rahmat. Qo'yta boraman kelgan bugun qizlari. Keling marhamat sizdan endi akalaringiz aytmagan tilaklar bilan, ukalar aytmagan tilaklar bilan onajonimizni yaxshi ko'rsimiz aytib tabriklab qo'yamiz. Marhamat. Mikrofonimizga bugun dil izhorlar bilan onajonimizni xursand qilib qo'yamiz. Qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz farzandlarni ajoyib tilaklariga. Xursandmisiz? Kayfiyat ko'tarildimi? Keling marhamat bobojon. Niyoz otani ham bitta guldiroz qarsaklar bilan sahnamiz markaziga chorlab qolamiz. Keling yaqinroq. Assalomu alaykum. Keling yaqinroq. Onajonimiz oldiga. Niyoz ota, assalomu alaykum avvalambor. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Bugun farzandlaringiz boshchiligida jamoamiz a'zolari ishtirokida onajonimizning kayfiyatlarini ko'tarib, quvonch ulashishga harakat qilib ko'rdik. Mana shu farzandlarni voyaga yetkazib katta qilishda siz ham qancha mehnatlaringiz, qancha mashaqqatlaringiz, uyqusiz tunlaringiz boshingizdan o'tgan, to'g'rimi? Agar ruxsat bersangiz, o'rayapmiz. Turgan ko'z bo'lay bo'lsa, yutib sog'salmay turing. Yana qaysi gapimiz qolib ketdi bobojon? Qaysi gapimiz qolib ketdi? Onasi seni yaxshi ko'raman deb aytamizmi bugun? Qarsak chalib qo'yamiz. Mikrofonimiz bering o'shiga. Xursandmisiz? Bizlarni asosiy tanishtiruvchilarimiz oldimizda turgan farzandlarimizdan birgalikda musobaqada yurgan farzandingiz Azbek aka hamda nevarangiz Sherali aka hisoblanishadi. Nima gaplaringiz bor? Musobaqada yurgan yaqinlarimizdan hozir mana shu kameramiz orqali kuzatib turibdilar. Nima gaplaringiz bor? Sizlarni yaxshi ko'raman, yaqinlarim deb aytamiz bugun bobojon. Marhamat. Bachalarimni, opa-singil ukalarimni, hammasi kelinlarimni, hammasini yaxshi ko'raman. Mayli, qarsak chalib qo'yamiz yaqinlarga bildirilgan ajoyib tilaklarga. Shu bilan birgalikda hayotlari shirin bo'lsin. Kelgusi hayotlari nevaralari, hayvonlariga o'xshab, to'g'ri bo'lsin deb farzandlar tomonidan ajoyib sektorimizda ham ruxsatlarimizdan yana 3 kacha sanab tabriklarimizni to'zim qilamiz. 1 2 3 Tabriklaymiz. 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 Marhamat, shartchalarni o'chirib qo'yamiz.
rahmat. Hozir aytganimizdek, farzandlarni duo qilishdan charchamasalaringiz, bular ham sizlarga mana shunaqa quvonch. Kayfiyat ulashishdan hech qachon charchamaydi. Bugun ushbu xonadonda Maysara onajonimizni, buvijonimizni tavallud ayyomlari xursandchilik qilar ekan, ruxsatlaringiz bilan hurmatli va aziz mehmonlarimizdan ham ajoyib tilaklar eshitmoqchimiz. Kimdan yana samimiy tilaklar eshitamiz? Oila a'zolar, qarindoshlar, qo'shni jonlar, do'sti yori birodarlar. Kelinglar marhamat. Assalomu alaykum hammalaringizga. Yaqinlarimizdan eshitamiz tabrik. Keling, assalomu alaykum. Siz qaysi tomondan qarindosh? Opam. Keling. Onam. Assalomu alaykum. Abajon. Qo'choqlab ham qo'yamizmi? Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz bildirilgan ajoyib tilaklarga. Marhamat. Hurmatli mehmonlarimizdan tabrik eshitib davom etamiz. Kelinglar marhamat. Kelinglar. Bu qarsakimiz o'xshamadi. Endi o'zimiz uchun bitta qarsak chalib qo'yamiz. Rahmat. Mashinada bitta opajonimiz ham turibdilar. Agar ruxsat bersangiz, bu kishidan ham ajoyib tilak eshitmoqchimiz. Maylimi? Sizdan ham. Hammadan eshitamiz. Hammadan eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Top 4 tabrik. Siz qaysi tomondan qarindosh? Ukalar, singillar. Singillardan eshitmasang lekin xafa bo'lsalar kerak. Boricha yuragidagi gaplarimiz bilan, qachondan aytilmagan gaplar bilan bugun xursand qilib qo'yamiz. Qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Hamda ana bu yerda opajonlar tashrif buyurgan ekanlar. Assalomu alaykum. Marhamat. Sizlar ham bugun ajoyib tilaklar bilan singlingiz haqidagi dil izhorlarini eshitmoqdamiz. Qarsak chalib qo'yamiz. Rahmat. Xursandmisiz? Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Bugun ertalab soat nechida uyg'ondingiz uyqudan? 12 da telefon qilib, 12 da telefon qilib tabriklab uyg'ondilar. Qarang, hammamizni bayram kunlarimiz, yaxshi kunlarimiz yaqinlashgan sari, misol uchun 5 kundan keyin 1 oktyabr ustozlar va murabbiylar bayramini nishonlaymiz. Yoki ertaga tug'ilgan kunini nishonlaymiz deb hammamizni xayolimizdan o'tadi. To'g'rimi? Sizning xayolingizdan bugun nima narsalar o'tdi? Bugungi kun qanaqa bo'ladi bilmaymiz. Bugun farzandlarga bergan ta'lim-tarbiyangizni hammamiz oldimizda yana bir marta isbotladi farzandlar. Mustaqil yurgan farzandlar, nevaralar hamda bugungi shona kuniga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizni bitta duo qilib beringlar. Kimdan eshitamiz bugun duo? Duo kimdan eshitamiz? Ularni bezovta qilib qo'ymaymizmi? Bezovta qilib qo'ymaymiz ularni? Bozor aka ham tashrif buyurgan ekanlar. Keling, Bozor aka.
yaqinlarimiz. Bugungi shukrona kuniga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizdan bitta duo qilib berasiz. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Shukronadan obod bo'lsin. Hayizli bo'lsin. O'g'il qizlarimiz, kelinlarimiz, nevaralarimiz hamma xush chaqir bo'lsinlar. Ayol bo'lsin bo'lsinlar. Ular ham mana shuna ota-onalarga bu xizmatlarni gulini qaytarsin. Ilohim baraka topsinlar. Topsalar baraka bersin. Kelinlar, o'g'illar sog' bo'lsinlar. Ukamomni ham kelinni ham xudo darlariga shifo berib, hamma bu kelinlarni, o'g'illarni marakalariga, to'ylariga bosh qosh bo'lsin. Avval hamsayla hamma birga bo'laylik. Iloyim. Ular hamma xudo qurtdan bitirib bizga qursin. O'g'illar bilan hamma sog' salomat yetsin. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan qina azoban nar. Katta rahmat siyang do'stim. Rahmat. Rahmat. Katta rahmat. Maysar opa, shu bilan birgalikda bugungi shukrona kunni, tug'ilgan kunni kayfiyatini yanada ko'tarish maqsadida ajoyib ikkita ayiq qoronlarimiz olib kelganmiz. Qaysi ashlarga bugun siz boshchiligingizda raqsga tushamiz? Qaysi ashlarni mazza qilib eshitamiz? Qaysi ashlarga mazza qilib raqsga tushamiz? Bormi sizda taklif?